Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Buxoro davlat tibbiyot instituti ichki kasalliklar va endokrinologiya kafedrasi assistenti PhD Jumayev Karomat Shoimovichman. Bugungi ma'ruzamiz gastritlar qiyosiy tashxisoti oilaviy shifokor taktikasi deb nomlanadi. Statistikaga ko'ra, gastrit belgilari kamida har ikkinchi odamga tanish. Mazkur kasallik kattalarda ham, bolalarda ham uchraydi. Zero, sog'lom hayot tarzi va to'g'ri ovqatlanish sog'lom oshqozon kafolati bo'lishi mumkin. Unda nima qilish kerak? O'zingizni va yaqinlaringizni bu kasallikdan qanday himoya qilish mumkin? Ushbu savollarga biz ma'ruzamiz davomida javob topamiz. O'tkir gastrit bu oshqozonning shilliq qavatining polietilen o'tkir yallig'lanishidir. O'tkir gastritning quyidagi turlari mavjud. O'tkir egzogen oddiy gastrit, o'tkir stress gastriti, korroziv gastrit va flegmonoz gastrit. Etiologiyasiga keladigan bo'lsak, o'tkir egzogen oddiy gastrit alimentar va toksik infeksiyon bo'lishi mumkin. O'tkir stress gastriti og'ir infeksiyon va somatik kasalliklar, kuyish, muzlash natijalarida kelib chiqadi. Korroziv gastrit bilib bilmay kuchli ishqor yoki kislotalarni qabul qilish natijasida paydo bo'ladi. Flegmonoz gastrit esa odatda oshqozon shikastlanishi asorati sifatida rivojlanadi. Klinik manzarasini ko'radigan bo'lsak, o'tkir egzogen oddiy gastrit belgilari asosan oshqozon shilliq qavati yallig'langandan keyin 6-8 soat o'tgach namoyon bo'ladi. Epigastral sohada kuyish va og'riq, dispeptik buzilishlar, ko'ngil aynishi, qusish, kekirish, og'izda bemaza ta'm bilan namoyon bo'ladi. O'tkir stress gastriti oshqozon shilliq pardasi eroziyalarda oshqozon ichakda qon ketishlar, qon qusish va shok belgilari bilan birga kuzatilishi mumkin. Korroziv gastrit kuydiruvchi ta'sirga ega moddalardan zaharlanish natijasida yuzaga keladi va ko'ngil aynishi, kuchli og'riq, oshqozon ichakdan qon ketishlar, qon qusish kabi belgilar bilan kechadi. Flegmonoz gastritda umumiy holatning og'irligi, yuqori harorat, titrash, qorinda kuchli og'riq, yiring aralash to'xtovsiz qayt qilish bilan kechadi. O'tkir gastritning asoratlari profuz qon ketishi, oshqozon devorining teshilishi, peritonit yoki penetratsiya bo'lishi mumkin. Flegmonoz gastritda mediastinit, iringli pleurit, diafragma osti absesi, yirik venalar tromboflebiti, jigar absesi bilan asoratlanadi. Diagnostikasida asal anamnez yig'ish va unga e'tibor qilish va klinik belgilarga asoslanadi. Gastroduodenoskopiya qilingan paytda o'tkir oddiy gastritda oshqozon shilliq qavatining diffuz gipermiyasi, stressli gastritda shilliq qavatining ko'p sonli yaralari aniqlanadi. Davosi: parhez 12-24 soat umumiy ochlik qilinadi va birinchi 4 kunda 0-chi parhez stoli va keyin kamida 6-10 kunda 1-chi parhez stolidan foydalaniladi. Og'riq sindromida atropin 0,5 1 ml 0,1% eritmasidan teri ostiga, platifilin 1 ml 0,2% eritmasidan teri ostiga va papaverin gidroxlorid eritmalardan foydalanishimiz mumkin. Ekskozda infuzion davo amalga oshiriladi. Qon ketganda muzdek suvdan lavash, oshqozonga norepinefrin yuborish, endoskopik koagulyatsiya amalga oshiriladi. Flegmonoz gastritda kuchli antibiotik davo va xirurg usul bilan davolash amalga oshiriladi. Stress eroziyalar, ularning sabablarini bartaraf etish, masalan, sepsisni bartaraf etish va katta dozalarda antatsitlar buyuriladi. Surunkali gastrit oshqozon shilliq qavatining qator morfologik o'zgarishlar va bir qancha asosiy funksiyalar buzilishi bilan kechadigan uzoq davom etuvchi kasallikdir. Tarqalishi asosan kattalarda 50-80% bemorlar foizda gastrit bilan kasallanish uchraydi. Surunkali gastritning klassifikatsiyasi: etiolog omilga ko'ra mikrobli, Helicobacter pylori va boshqalar, mikrobsiz, autoimmun, alkogolli, postrezeksion, yallig'lanishga qarshi nosteroid dori vositalari ta'sirida kelib chiqqan, kimyoviy agentlar ta'sirida kelib chiqqan, noma'lum omillar, shu jumladan mikroorganizmlar bo'lishi mumkin. Tipiga ko'ra atrofik bo'lmagan B-tipi yuzaki diffuz antral gipersekretor bo'ladi va atrofik turi A-tipi oshqozon tanasining diffuz B12 tanqisligi anemiyasi bilan bog'liq.
alohida formalar, kimyoviy, radiatsion, limfositlar, gigant, gipertrofik, granulomatoz, eozinofil va boshqa infeksiyalar ta'sirida. Joylashuviga ko'ra antral gastrit, oshqozon tanasi gastriti va pangastrit. Etiologiyasi: surunkali atrofik bo'lmagan gastrit 85-90% hollarda Helicobacter pylori bilan bog'langan bo'ladi. Surunkali atrofik autoimmun gastrit oshqozon shilliq qavatini o'rab turuvchi hujayralar genetik determinlangan autoantitanalar ishlab chiqarilishiga asoslangan. Kimyoviy reaktiv gastritning eng ko'p uchraydigan sabablari ko'p hollarda o'z suyuqligi refluksi va uzoq vaqt nosterol yallig'lanishga qarshi dori vositalarini qabul qilish bilan bog'liq. Eozinofillik gastrit etiologiyasi noma'lum. Ayrim bemorlarda bronxial astma, ekzema, boshqa allergik kasalliklar aniqlangan. Granulomatoz gastrit 10% sarkoidoz bilan og'riganlarda, 7% Crohn kasalligi bilan kasallanganlarda, mikoz, oshqozonda yod jism topilgan kasallarda aniqlangan. Gigant gipertrofik gastrit etiologiyasi noma'lum. Klinik manzarasi: surunkali atrofik bo'lmagan gastrit, ko'pincha 12 barmoq ichak yara kasalligida og'riq sindromini, och qorin yuzaga kelish og'riqlarini eslatadi. Og'riq to'lg'oqsimon, o'tkir yoki similagan, sekin ba'zida ovqat yegandan keyin yuzaga keladi. Dispepsik sindrom, jig'ildon qaynashi, nordon kekirish, ba'zan ko'ngil aynishi, oshqozonda ovqat hazm bo'lmasligi, qusish belgilari bilan kechadi. Atrofik gastrit, ko'pincha vitamin B12 yetishmasligi anemiyasi, tireoidit, birlamchi gipertireoz bilan birga kuzatiladi. Ba'zan kasallik yashirin kechadi. Qorin tepasi sohasida ovqatdan keyin og'irlik, ko'p ovqat yeganlik hissi, oshqozon to'lib ketganligi, ovqat havo bilan kekirish, og'izdan bemaza ta'm bo'lishi, ishtaha pasayishi, metabolizm, ich kelishining buzilishi kuzatiladi. Kimyoviy reaktiv gastritda 3 ta o'ziga xos belgi, ya'ni triada mavjud. Bular: birinchisi, tush ortida og'riq, ovqat yegandan so'ng og'riqning kuchayishi, safroli qusishdan so'ng yengil tortish va ozib ketish. Bu kimyoviy gastritning belgilari. Yirik gipertrofik gastrit: tush ortida har xil intensivlikdagi og'riq, ovqat qabul qilgandan so'ng boshlanadi va oshqozonda og'irlik hissi kuzatiladi. Og'riqlar tabiatan har xil bo'ladi. Qusish va diareya bo'lishi mumkin. Ko'pincha bemorlarning ishtahasi pasaygan, ba'zan aneksiya kuzatiladi. Bemorlar og'irligi 10-20 kg kamayadi. Bemorlarning 25-40% tanasida periferik shish paydo bo'lishi aniqlanadi. Bunda oshqozon suyuqligi bilan oqsilning yo'qolishi sabab bo'ladi. Bu yo'qotish 8 gram sutkagacha yetadi va undan ko'p bo'lishi mumkin. Oshqozondan qon ketishi, eroziyalar kuzatiladi. 10% bemorlarda oshqozon karsinomasi rivojlanadi. Diagnostika keladigan bo'lsak, qonning umumiy tahlili, A tipdagi surunkali gastritda vitamin B12 tanqisligi anemiyasi aniqlanadi. Najasni tekshirganda oshqozon sekretor aktivligi past bo'lganligi sabab, demak, yashirin qon, hazm qilmagan ovqat qoldiqlari bo'lishi mumkin. Rentgen tekshirganda bunda yaralar, rak, polipoz, 12 barmoqli ichak, oshqozon refluksi, gigant gipertrofik gastrit, surunkali 12 barmoqli ichak tutilishi aniqlandi. 12 barmoqli ichak tutilgan o'tkazuvchanligining surunkali buzilishi, kontrast moddaning 12 barmoqli ichak bo'shlig'ida 45 signum domda tutilib qolishi, ichak bo'shlig'i kengayishini, 12 barmoqli ichak oshqozon refluksini ko'rsatadi. Fibroezofagastroduodenoskopiya qilingan paytda atrofik bo'lmagan yuza gastritda shilliq parda yaltiroq, shishgan, gipermiyalangan, ostiga qon quyilgan bo'lishi mumkin. Atrofik gastritda shilliq parda yupqalashgan, oqimtir kulrang tusda, qon tomirlari ko'rinib turadi, relyefi silliq bo'ladi. Refluks gastrit pilorus ochilib turadi. Oshqozon shilliq pardasi gipermiyalangan, shishgan, oshqozonda o't suyuqligini borligini ko'rish mumkin. Gigant gipertrofik gastritda oshqozonda katta miqdorda shilimshiq, shilliq parda oson jarohatlanadigan, aksari eroziyalar, qon quyishlar topiladi. Oshqozon sekretor funksiyasini tekshirish: surunkali atrofik bo'lmagan gastrit, refluks gastrit. Oshqozon sekretor funksiyasi normada yoki oshgan bo'ladi. Agarda surunkali atrofik gastrit va gigant gipertrofik gastrit bo'ladigan bo'lsa, oshqozon sekretor funksiyasining pasayganligini ko'rishimiz mumkin. Helicobacter pylorini aniqlash:
Elədir ki, sən istəmələrini təsdiqləşsin, davalaş kursundan keyin, 5 hafta ötkəndən keyin yenə qayıtdan helikobakter pillerini anıqlaşmamız mümkün. Helikobakter pilleri invaziv və non-invaziv üsullarda test orqalı anıqlanışı mümkün. Bir de FGS orqalı görülüşü sağlam aşqazanda və gastrit bilan kasallanganda görünüp durubdu. Davosiga keladigan bo'lsa, kusunika atrofi bo'lmagan gastritda parhez, gipo va arxlorgidriya parhez ikkinchi stol beriladi. Giperatsid holatlarda esa birinchi stol tavsiya qilinadi. Helikobakter pylori chaqirgan gastritda eradikatsiya davolash kursi 1-2 hafta, 3-lik davo, trikali disitrat vismuti 120 mg kunda 4 marta 28 kun davomida, metronidazol 200 mg'dan kunda 4 martta 10-14 gün, tetrasiklin 500 mg'dan kunda 4 martta 10-14 gün kılınadı. Kvadra davoda ise 4 kampanyalı davoda amiprazol 20 mg'dan kunda 2 martta, trikali disitrat vismutu 120 mg'dan kunda 4 martta, tetrasiklin 500 mg'dan kunda 4 martta ve metronidazol 500 mg'dan 3 mahal beriladi. Helikobakteri pilleri bu yok. Bu aşağıdan sektör funksiyası aşken havatlar bo'ladigan bo'lsa, antatsiklar sorulmaydiganlari afzalroq. Ovqatdan 1-2 soat o'tgach kunda 3-4 marta va uyqudan oldin beriladi. Selektiv inhalyatorlar prinzipin 50 mg kunda 2 marta, H2 blokatorlari, histamin reseptorlari, ranitidin, famotidinlardan foydalanishimiz mumkin. Bodrot kali blokatorlari ATP fazlar, proton pompa ingibitorlar deb aytamiz. Amiprazol, rabeprazol 20 mg'dan kuniga 2 mahal beriladi. Lansoprazol 30 mg'dan kuniga 2 marta. Shilliq qavatni himoya qiladigan o'rab oluvchi preparatlar supralfat, trikali distrat vismuti. Shuningdek, demak, bular helikobakter pilloriga nisbatan ham antimikrob ta'siriga ega bo'ladi. Surunkali atrofik gastritda dori vositalari yordamida davo kasallik qo'zgan vaqtda olib boriladi. Oshqozon sekreti funksiyasi yetishmovchiligida o'rin bosuvchi davo, oshqozon shirasi, pepsidin xlorid pepsin bilan birgalikda asidin pepsin shilliq qavatda eroziya mavjudligi bu preparatlarni qo'llashga qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Oshqozon osti bezi eksikator funksiyasining pasayishida o'rindosh davo, pankreatin, panzinorum forte va boshqa preparatlardan foydalanishimiz mumkin. Vitamin B12 defitsit anemiyasini davolash zarur bo'ladi. Regeneratsiya jarayonini kuchaytirish maqsadida trofikani yaxshilovchi preparatlar, nikotin kislota, salkaseril 1-2 ml mushaklarasiga 20 kun davomida, tiamin, piridoksin, folat kislotalaridan foydalanishimiz mumkin. Yaqqol dispeptik o'zgarishlar va og'riqlarda markaziy va periferik dopaminli reseptor blokatorlari beriladi. Reflüks gastritda. Bunda davolashdan maqsad oshqozon ichak yo'li harakatini normallashtirish va o't kislotalarini bog'lash. O't kislotalarini bog'lash 12 barmoq ichak suyuqligini oshqozonga tushishini saqlash uchun dopamin reseptor blokatorlari, domperidon, metoklopramidlardan foydalanish mumkin. Oshqozon shilliq qavatiga ta'sir etuvchi o't kislotalarini neytrallash uchun koinoksixalat va ursodioksixalat kislotalardan foydalaniladi. Oshqozon shilliq qavatini o't kislotalaridan himoyalash antatsiklar odatda kundalik dozalari ishlatiladi. Gigant gipertrofik gastritlarda davolash uzoq davom etadi, 2-3 oygacha davom ettiriladi. Yuqori kaloriyalari oqsilga boy parhez tavsiya qilinadi. Antisekretor davo buyuriladi. Davolashga rezistent gipoproteinemiyada, demak, takroran qon ketishlarida operatsiya amalga oshirilishi zarur. Gastritlarning asoratlariga keladigan bo'lsak, umuman olganda gastritlar xavfli kasalliklar qatoriga kiritilmaydi. Bular orasida faqat eng o'tkir gastritlardan flegmonoz gastrit xavfli bo'lib hisoblanadi. Boshqalari unchalik xavfli kasallik qatoriga kiritilmasa-da, yuqoridagi asoratlarga bo'lishi mumkin. Bular oshqozondan ichki qon ketishlari, uzoq vaqt qon ketishi natijasida anemiyalarga sabab bo'lishi mumkin. 12 barmoq ichak va yaraning
İçerinin yara kasalliklerine olup gelişi mümkün ve seroton kasallikleri buluşu mümkün. Yukarıda o tasalbi okumatlardan taşkara gastrit aston okat azim kılıç jeroğunga salbi tasar koştadı. Kasallike çalınken bimurlar oşkuzundaki oğruk ve cıgıldan kaynaşsın yarın okuş oğutlardan çöçüp okutan vaz geçişke mecbur buluşadı. Okumatta kişi ozup getadı. Bazen ise organizm kabul kılmasını ki kuşu kayıt kılışı ve cıgıldan kaynaşı mümkün. Bundan taşkara gastrit ve avitaminoz ve kem kollekke olup geledi. Gastritning profilaktikasi. Aslında her bir inson umri davomida gastritga yo'liqmaslik uchun zarur choralarni ko'rishi lozim. Buning uchun esa zarur odatlardan, chekishdan voz kechish, spirtli ichimliklarni iste'mol qilmaslik, foydali yeguliklar mahsulotlarini tanovul qilish, me'yorda sport va jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish, o'zlarini turli stresslardan himoya qilishlari kerak bo'ladi. Shuningdek, suyuq ovqatlarni ko'proq iste'mol qilish, kechqurunga iloji boricha meva sabzavotlarni iste'mol qilish, yengil hazm bo'ladigan ovqatlarni iste'mol qilish bu gastritning oldini olishga qaratilgan choralar bo'lib hisoblanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.